Assalomu alaykum, Elparvar kanalining obunachilari, yurtimizga oid eng so'nggi axborotlar bilan Elparvar News siz uchun tayyorlab qo'ygan axborotlarimizni birin-ketin namoyish etamiz. 9-fevraldan boshlab Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida elektr ta'minoti to'xtatiladi. Sirdaryo issiqlik energiya stansiyasi bilan podstansiya O'zbekiston oralig'idagi L503 500 kilovatli havo tarmog'i ta'mirga chiqayotganligi sababli Farg'ona vodiysidagi barcha viloyatlarda tungi soat 00 dan ertalabki soat 5:00 gacha cheklovlar kiritiladi. Xabarlarga ko'ra, chiroq necha kun o'chishi noma'lum. Andijon shahar xalq ta'limi boshqarmasi mansabdorlari 57 milliard so'mni talon-taroj qilganlikda gumonlanmoqda. Ma'lum qilinishicha, ushbu ish doirasida boshqarmaning avvalgi rahbari Sumbula Eraliyeva va undan so'ng rahbarlikka tayinlangan Nuriddin Nazarov hibsga olingan. Ish doirasida 40 nafarga yaqin shaxslar tergov qilinmoqda. Bosh prokuratura ushbu ma'lumotlarni tasdiqlagan va bu bo'yicha batafsil ma'lumot berilishini ma'lum qilgan. Toshkent shahrida masjidlarda o'g'rilik sodir etgan shaxsga hukm o'qildi. Ma'lum bo'lishicha, 1994-yilda tug'ilgan yigit poytaxtdagi qator masjidlarda o'g'rilik sodir etgan. Uning harakatlari kuzatuv kameralari muhrlangan. Ta'kidlanishicha, yigit avval ham sudlangan bo'lgan. Ish yuzasidan bo'lib o'tgan sudda yigitga 7 yil 9 oy ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. U jazo muddatini qattiq tartibli koloniyada o'tkazadi. Navoiy viloyatida joylashgan 36 sonli manzil koloniyasida Lochin ismli xodim mahkumga tazyiq o'tkazgani va mahkumning o'ziga tan jarohati yetkazgani haqida ijtimoiy tarmoqlarda video tarqaldi. Ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamenti murojaat yuzasidan rasmiy munosabat bildirdi. Mazkur holat Navoiy maxsus prokuraturasi tomonidan o'rganilib, voqea ishtirokchisi bo'lgan xodimlar va guvohlarning ko'rsatmalari asosida Zarafshon shahar sudi tomonidan mahkum Umidjon Uzoqovga jazoning qolgan qismini yopiq turdagi koloniyada o'tash belgilangan. Qayd etilishicha, sudda mahkum Umidjon Uzoqov koloniya katta tezkor vakili mayor Lochin Xidirovga tuhmat qilgani, boshqa mahkumlarning undovi bilan o'ziga tan jarohati yetkazganini ma'lum qilgan. Siz uchun tayyorlab qo'ygan axborotlarimiz shulardan iborat edi. O'z fikringizni albatta kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Keyingi dasturlarimizgacha salomat bo'ling.